Navbatdagi savol. Ustoz, men 19 yoshdaman. Ota-onam soqol qo'yishimga qarshilik qilishmoqda. Bu o'rinda ularga itoat qilishim kerakmi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Hadista la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq deyilgan. Xaliqga, yaratguvchiga ma'siyat bo'ladigan ishda maxluqga itoat qilinmaydi. Shunga ko'ra, ota-ona bir ma'siyatga buyursa, itoat qilmaydi. Yoki vojibni tark qilishga buyursa, itoat qilinmaydi. O'sha o'zini ham, ota-onasini ham yaratgan kimga xoliqga itoat qilish kerak bo'ladi. Vallohu alam, hadisda o'sha fi ma'siyatil xoliq deb, ya'ni Allohga ma'siyat bo'ladigan ishda deyilmayapti-da, xoliqqa, yaratuvchiga ma'siyat bo'ladigan, osiy bo'linadigan ishda maxluqga itoat qilinmaydi deyilganidan, masalan, bo'lib ham ota-ona hozir inson dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan. Insonni dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan. Shuning uchun Allohning haqqidan keyin, Alloh va Rasulining haqqidan keyin ota-onaning haqqi eng ustun haqlardan hisoblanadi. Endi shunday bo'lishiga qaramasdan, agar ota-onani buyurgan buyruqlari shariat buyruqlariga zid keladigan bo'lsa, ota-onaga itoat qilinmaydi, chunki insonni ham, ota-onasini ham yaratgan Alloh taolo. Alloh taolo o'sha xoliqga, yaratuvchi bo'lgan zotgagina itoat qilinadi. Shunga ko'ra bunday holatda iloji boricha ota-onasini ko'ndirishga harakat qilsin. Ota-onasini ko'ndirishga harakat qiladi, o'zini so'zi o'tmasa, tushuntira olmasa, ba'zi ota-ona bor farzandidan olmaydi. O'sha ota-onasiga so'zi o'tadigan bir ahli ilmlarni yoki qarindoshlardan, hokazo kimlardandir otasiga so'zi o'tishi mumkin bo'lgan kishilarni oraga qo'yishi mumkin, gaplashib ko'rish uchun va hokazo. Haqlarga duo qilsin, masalan, ota-onasini haqiga duo qilib, inshaalloh bo'lib ketadi va iloji boricha qo'pollik qilinmasin. Ya'ni gohida shunday paytda bo'ldi, itoat qilmasligim kerak ekan deb turib, o'jarlik qilib, qo'pollik qilib bir muomala qilib qo'yadi. Ba'zi farzandlar ota-onasiga dilini og'ritib qo'yadi va hokazo. Yumshoqlik bilan, ya'ni tushuning, masalan, aslida Alloh va Rasulining buyrug'i bo'lmaganda men itoat qilgan bo'lardim. Ya'ni aslida ota-onaga itoat qilishga buyurgan dinimiz, lekin mana bunga o'xshash, ya'ni Rasulullohning sunnatlari vojib bo'lgan amal masalasiga kelganda, endi dinimizda bunga ruxsat yo'q degan narsani, masalan, otiq bilan tushuntirib, yumshoqlik bilan tushuntirsa, inshaalloh, ya'ni qalblar Allohning qo'lida, Alloh o'zi qalblarni o'zgartirib, rozi qilib qo'yishi mumkin ota-ona bu narsaga. Allohu a'lam.